oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda bir vaziyat bo'yicha haydovchilar tomonidan o'rinli e'tiroz bildirilmoqda mana пробка mana bu полоса свободный mana bu yerdan kelib mana bu yerga tiqilish nima deysizlar mana bu yerga kim tiqilib tıkıla, tiqiladi qanaqa odam bir yo'nalishda harakatlanish uchun uch mondan ortiq tasmaga ega bo'lgan yo'llarda to'g'riga harakatlanmoqchi bo'lgan haydovchilar asosan o'rta tasmalarni egallashadi chap tomonga burilmoqchi bo'lganlar chap tasmani o'ng tomonga burilmoqchi bo'lganlar o'ng tomondagi chetki tasmani egallab harakatlanishadi shu chap tomondagi chetki hamda o'ng tomondagi chetki tasmalar bo'shroq bo'ladi o'rtadan ya'ni to'g'rigi -or harakatlanmoqchi bo'lgan haydovchilar o'rtadagi tasmalarni ozgina e, tirband qilishadi ya'ni tirbandlik yuzaga keladigan bo'lsa ham lekin sabr qilib kutishadi ayrim chaqqon haydovchilar chiqyapti o'ng tomondagi yoki chap tomondagi chetki tasmalarni egallab kelib chorrahaga yaqinlashgan vaqtida e, kutilmaganda pavorotnikni yoqib o'rtadagi tasmaga o'tib olishga harakat qilishadi haydovchining noto'g'ri xatti harakati sababli o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan boshqa haydovchi keskin tormoz beradigan bo'lsa yoki harakat yo'nalishini keskin o'zgartirib yuboradigan bo'lsa qoidani buzgan haydovchiga nisbatan ya'ni xavfsizlik choralarini ko'rmasdan yon tomondagi tasmaga qo'shilib olmoqchi bo'lgan haydovchiga nisbatan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgrlik to'risidagikodeksning bir yuz yigirma sakkiz prim beshinchi moddasi ikkichi qism tartibida bazaviy hisoblash miqdorining o'n bavari miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin barcha haydovchilardan belgilangan tartib va qoidalarga rioya qilgan holda madaniyat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz